Salom dostlar, ushbu videomiz orqali tushda azon eshitsa nima bo'ladi? Musulmonlar tushdabiri bu haqida nimalar yozib qoldirgan? Ko'rib o'tamiz. Azon xushxabar, ajal, haj ziyorati, haqqa da'vat, safarga ishora hisoblanadi. Tushdagi azonning qayerda, qanday vaziyatlarda o'qilishi muhim hisoblanadi. Saharda azon o'qish amal, minorada azon o'qish to'g'ri so'zlik. Tepalik ustida azon o'qish taniqli kishining o'z ustida targ'ibot tashviqot ishlari bilan shug'ullanishiga ta'bir qilinadi. Notanish joyda azon o'qilgan kishining umri payoniga yetadi yoki o'ziga naf tegmaydigan ish bilan band bo'lganiga ishora. Haj oylarida tushida azon o'qigan kishi haj ziyoratiga boradi. Azon aksariyat hollarda xabarga ishoradir. Qibladan boshqa tomonga qaragani Arabchadan boshqa tilidan azon o'qiganini ko'rgan kishi ba'datga berilgan bo'ladi. O'zining azon o'qiganini ko'rgan kishi gunohkor odam bo'lsa, xalqiga yaxshi xizmat qiladi. Gunohkor banda bo'lsa, jazosini oladi. Qo'shnisining uyi ostida azon o'qiganini ko'rgan kishi qo'shnisining xotiniga xiyonat qiladi. Ko'chada azon o'qiganini ko'rgan kishi ko'chasida kimdir vafot etadi. Biror kishi iflos joyda azon o'qiganini ko'rsa, ahmoq kishi murosaga chaqiradi. Chaqirig'i javobsiz qoladi.